Qayeringizda, kimda tuz bo'lishidan qat'iy nazar, osteoxondroz bo'ladimi, ha? Bu endi tuz yig'ilsa, bilaklardami, позвоночник yoki umurtqadami, tizzadami, buyrak, muyrak, qayerda bo'lishi, tuxumingizda bo'lsa ham, mana bolachaday, qayerda, jigarda tosh, qum, tuz, nimaiki bo'lmasin, yosh, qari, kimda bo'lsa ham, семечка ni ildizini qaynatib ichinglar. 2 oy buyrak muyraklarga, hammasiga tez tushadi. Osteoxondrozga 2 oy ichasiz. Любой tuzni eritib tushiradi, tushundingizmi? 100 grammini olingda, 3 litr suvga 5 minut qaynating. Keyin suzib oling. Tomirda ikkinchi martasiga ishlatasiz. Ikkinchi martasiga boyagi 3 litrga 8 minut qaynatasiz. Keyin uchinchi martasiga shuni bir 10-15 minut qaynatishingiz mumkin. O'shani suvini iching. Katta odamlar 1 litr, 1 litr ichsin. Ha, yosh bolaga endi ozroq bo'lganicha ichavering. Undan keyin yosh bolaga ichirasiz. Keyin arpani somoni borku, arpani somonini olasizda, qaynatasiz. Qaynatib, endi toza bir yuvib tashlab qaynatib, uni ham suvini ozroq ozroq ichirib turib, keyin cho'miladigan vannaga, u сидячая vanna qiling. Issiqqina suvga o'tirg'izib qo'ying. Любой tuzni, qumni, toshni eritib yuboradi. O'tdagi tosh bo'lsa ham, семечка ni buyrak muyrak tosh. Turing, boring, qiling, boring.